Hürmetli şehrimiz fuqaroları, aziz vatandaşlar, qat'iy qonun qoidalariga qat'iy amal qiling. O'zingiz va o'zgalarning hayotiga bilib bilmasdan xavf solmang. Yo'lovchi tashiyapsizmi? Yo'lovchi. Sababsiz maqsad ko'chaga chiqmang. Raqam transport vositasiga ruxsatnoma bergan. Uchta bir yo'lovchi olyapti. Ism familiyasi ham bilmaydi. Bir qarni nimalarim? Uch nafar jami to'rt nafar yo'lovchilar harakatlanib kelyapti. Ular kim? Avtotransport vositasi uchun berilgan. Buna 3 kişi varlığı anıqlandı. Yozgaz'ın ki uzun faydası yok bu narsa. Yozgaz'da arkada 3 kişi, orada 1 kişi oturdu. Cami 4 nefer yolcu ile geliyordunuz. Bunları kayda aldınız. Yozgaz'ın. Neman için bindirdiniz onları? Tamınatı var, pensiyası var, doğru mu? Onu yaptı mı? Geri yaptım devlet. Çöndünüz mü? Eğer de, yani bir mertte kuradık hem olsa, keyin, qonuniy gaplashamiz, u jarimaga tortiladi. Kimsiz siz? Siz hozir bizni nima xizmat faoliyatimizga xalaqit beryapsiz? Kuni kecha Respublika maxsus komissiyasining 2020-yil 6-aprel sanasidan barcha viloyatlar markazlarida o'zini yakkalash hayot tarzi majburiy ravishda joriy etilgani hech kimga sir emas. Bugunning mavzusi esa uyda qoling. Bu sa'y-harakatlarning barchasi fuqarolarning tinchligi va kelajagi, yurtimiz aholisining sog'ligini saqlash yo'lida ekanligini bugun ayrim fuqarolar his qilyaptimi? Bu savollarga javob izlash qiyin emas. 2020-yil 7-aprel. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan Termiz shahrida muntazam o'tkazilib kelinayotgan reyd tadbirlarida nafaqat o'zining, balki o'zgalarning ham hayotiga xavf tug'dirib, cheklovlarni nazar pisand qilmay, bamayli xotir yurgan yurtdoshlarimiz hamon uchrayotgani dilimizni xira qiladi. Eng achinarlisi berilayotgan tanbehlardan xulosa chiqarmay, aksincha nosamimiy munosabatda bo'lishlari esa ularning bugungi dunyo qarashlaridan darak beradi. 14 ta holat avtomashina bilan, 19 ta maqsadsiz harakatlanib yurgan velosipedchilar, 50 ga yaqin boshqa turdagi qoidabuzarliklar. Bu bir kunlik kuzatuv natijalari. Aziz vatandosh, ayni damda bu yorug' olamni barvaqt tark etayotganlar taqdiri, yaqinlarining hattoki jonsiz tanasini ko'rmay aziyat chekayotgan insonlar nolasi sizni sergaklikka chorlamayaptimi? Bugun vaqtincha qo'yilayotgan cheklovlarga amal qilmaslikka majbur etgan yumushingiz, oilangiz, farzandingiz, yurtdoshlaringiz taqdiridan ustunmi? Xulosa qilishga vaqtingiz bor. Uyda qoling.